Света выключи. Musib peshni. Так, assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh, do'stlar. Bu yana men. Vaqt yo'q hozir. Но, mana uni gruppaga tashlab qo'ygan ekan, yuraklarim yorilib ketay dedi. Shunaqa удар qilyapti, shunaqa uryapti, harromi o'rislar. Sizlar qachongacha chidaysizlar? A? Qachongacha chidaysizlar? Rossiyada nima qilasizlar? Novosibir deyaptimi, nimadir deyapti. U hamma yerda shu narsa bo'lyapti. Ko'rmaysizlarmi, qanaqa amballar дубинка bilan uryapti. Maski shou. Ey, o'zbek, yetar уже o'sha yerda унижаться qilgani. Tojik, tojikka ham aytyapman. Qirg'izlar, hammanglarga aytyapman. Nima qilyapsizlar shu yerda? Nima bor? Nima bor? Qurib, boshqa dunyolar qurib ketibdimi, a? Boringlar boshqa yerga. Qurib ketibdimi boshqa dunyo, nimalar, Yevropa, Amerika, bilmayman. Kanada. Ay, hamma qayerga ketyapti-yu, o'shanaqa dabdala hech qayerda urmayapti. Men hech qayerda ko'rganim, eshitganim yo'q, что kimdir kimnidir uryapti. Bo'ldi, yetar endi, yetar чмо bo'lib yashashga, e? Yetar, nimaga shunaqa o'zinglarni, блядь, жалеть qilmaysizlar, e? Nimaga shunaqa чмо qilasizlar o'zinglarni? Nimaga shunaqa? Men hozir vaqtim bo'lmayapti просто, efirlar qilolmayapman. O'shanga максимально репост, максимально nima tarqatinglar, iltimos. Хватит уже такой ерундой заниматься. И kim men этот haligi men ungacha nima yozuvdim. Menga haligi Yevropaga kelaman deganlar bo'lsa, men mana Yevropadaman. Menga yozinglar, men sizlarga xabar tashuvdim. Любой tarafdan men sizlarga yordam beraman. Kelaman desanglar. 28 ta davlat bor, любой ga kimda tanishliklar bordir, balkim qanaqa tanishlaringlar bo'lsa, yozinglar. Mana shunaqa, блядь, rasvochilik keragi yo'q. Qachongacha sizlarni urib yurib, блядь, pul topasizlarmi? Nima qilasizlar? Nimalarda bu yerda bizda, Xudoga shukur, hech kim urmayapti. Ishlasang ishla. Hech kim seni bu yerda давление qilmaydi. U yerda sizlarni shimon qilib yerga yotqizyapti. Pastga urishmasmi bu, a? Уже вы опустили вас ниже плинтусов. Чмо qilishyapti sizlarni, блядь. Qachongacha shunaqa bo'ladi, a? Унижение qachongacha? Давайте, короче, kutib qolaman, yozinglar menga.